Oyijon, keling choyga. Assalomu alaykum, oyijon. Vaalaykum assalom, bolam. O'zingiz turmadilarmi, qizim? Yo'q hali. Keling, oyijon, choy ichamiz. Uxlab qoldim. Hozir gap eshitaman. Assalomu alaykum, oyijon, uzr, yana uxlab qoldim. Turdingizmi, bolam? Uxlayverarkansiz-da, qachon uxlamagansiz? O'tiring, mana o'zingiz choylarni qarang qilib qo'yganlarini, bolam, o'tiring, choy iching. Hay, chiqyapti. Voy, opajon, pirog kuydirib qo'ydim. Oyijon bilmasinlar. Hech narsa qilmaydi, hammada bo'lib turadi. Sekin bekitib qo'ying, bo'ldi. Ha, xo'p, rahmat. Kim bu? Oyijon, Ha, bolam. kuygan sezmayapsizmi? Voy, nima? Yuringchi. Voy, nima qilaman? Opajon, Ha, yana nima qildingiz, tinchlikmi? oyijon, sochlarni qarang, rangli narsaga qo'shib yuboribman, dog' bo'lib qoldi. Hech narsa qilmaydi. Olib qo'ying, man o'zim to'g'irlab qo'yaman. Xo'p, solib qo'ying ichiga. Gap eshitmaymanmi? Yo'q, man o'zim bildirmasdan qilib qo'yaman. Xo'p. Xo'p, rahmat, opajon. Oyijon, kirlarni kim yuvdi oxirgi marta? Nez yuvdilar, nima bo'pti? Voy, mani yaxshi ko'rgan yumshoqqina soching'izni qarang, rang barang bo'lib, ranglari o'tib ketibdi-ku. Voy, nima qildi buni? Shunaqa. Bugun hammadan oxiri turdim. Endi hamma yoqni yig'ishtirib, choy tayyorlab qo'yaman tushguncha. Derazalar ortida yonma-yon erinchak boqadilar hamon yuragida. Shu yerdan bo'lsa kerak. Ostib qolishar. Qachon turisharkan? Обед bo'pti-ku. Telefon qilib ko'raman. Alo. Alo, opajon. Ha, opsa? Opajon, ko'chadamisizlar? Ha, biz ketuvdik tog'ga oyijon bilan xolajonni ko'rgani. Siz uxlayotgandingiz, uyg'otmaydigandim. Biz qolamiz u yerda bugun. Yaxshi o'tirib turing. Xayr. Ketgan ketar, men shu yerdaman. Bir disko.